o'sha kun bugundir. Assalomu alaykum. Siz ko'rib turgan mana bu studiya 1978-yildan beri o'z faoliyatini yuritib kelyapti. Qarangki, oradan 45 yil o'tibdi. Mana shu davr ichida bu studiyaga qanchadan qancha taniqli insonlar kelib ketishgan. Tamara Xonim, Mukarrama Turg'unboyeva, Shukur Burxonov, Hamza Umarov, Yevgeniy Yevstigneyev, Nikolay Ozerov. Boringki bu ism familiyalarni hali uzoq davom ettirishimiz mumkin. Bugun o'z faoliyatini mana shu studiyada boshlagan qariyb 40 yildan beri tomoshabinlarga o'zlarining qo'shiqlarini mana shu studiyadan taqdim qilib kelgan san'atkor, xalq artisti Jo'rabek aka Murodov bilan suhbatlashamiz. Yori xush kelam Zulayxo, azizi dilam Zulayxo, yori xush kelam Zulayxo, azizi dilam Zulayxo, bovarna kuni keladi, astag'filam Zulayxo, bovarna kuni keladi, astag'filam Zulayxo. Jo'rabek aka, O'zbekiston xalq shoiri marhum Erkin Vohidovning shunaqa satrlari bor, uni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Do'st bilan obod uying, gar ul bo'lsa vayrona ham. Do'st gar kelmas bo'lsa vayronadir, koshona ham. Mana shu so'zlarni tagida juda katta bir ma'no yotadi. Sipozu surudu durudu navoba hamma ishmo. Do'stoni azizam. Buyuk از رودکیدان باشلا فردوسی علی شیر نوایی مثلا حاضر که زمان فرقات مقیمی پرسوزادا و غفر غلام ارکین واحیدوف عبدالله عارف لایق بولار فقط دوست اچون اید کن استازلار منی قرن بیر مین یکی مین آلدین مثلا مقام شش مقام لرنی استازلار ناتا یوغ ادی تکنیکا یوغ ادی منی قرن elga xizmat qilishlik bu buni qara Alloh bergan aql farosatini bizgacha olib keldilar. Hozir Allohga shu texnika bor. Biz endi elni oldida qarzdor. Biz bu oyandaga olib borishimiz kerak. Shunga bu ustozlarga hamma vaqt ta'zim. Men hamma vaqt konsellarimga intervyu bersam aytamanki, avval Alloh, keyin ota, ona, ustoz. Vatan, şu mukaddes narsalarni odam hurmat qilsa, xudo xolasa xor bo'lmaydi. 100 yilni olaylik, şu Tojikiston O'zbekistonni olaylik. Masalan, Sodirxon Hofiz kelib O'zbekistonga xizmat qilgan Tojikiston batbarovar. Yo Hoji Abdulaziz, yo Komiljon akam, yo Mamurjon akam, buni qarab, Tojikistondan Sodirxon Hofizning nabiralari Malohat Dadaboyeva. Malohat Dadaboyeva Sodirxon Hofizning nevaralari bo'ladi. O'g'illaridan. Sodirxon Hofizning bitta qizi bor, uchta o'g'il. U o'g'illaridan. Qizidan men Abira domod, kuyov. Mani hamsarim Sodirxon Hofizning abiralari. Masalan, kelib O'zbekiston xizmat qildi. Do'stni uyiga kelib xizmat qildi. Mana bizda Tojikistonda Nurmon Toshtemirov, Hasanov, Jo'rabek Nabiyev, Urunbek Hamdamov, Mastona Ergashova, bizda Tulxun Tojiboyev, Dushanbeda ko'p zasluzhenniy narodniy, do'stni uyiga dedi. Bu yerda ham tojik o'zbek, bu yerda ham tojik o'zbek. Shu ko'taradi dedi. Masalan, men borib Moldovaga bundoq ashula ayta olmayman-ku. Masalan, nega bitta moldovcha aytishi mumkin? Lekin O'zbekiston kelib bemalol tojikcha ham aytamiz, o'zbekcha ham aytamiz. Tojikiston kelib o'zbeklar birodarlar, san'atkorlar kelib bemalol. Bu katta gap. To'g'ri. Albatta, albatta. Buni zamirida juda katta ma'no yotadi. Tojikiston o'g'lidir men, o'zbekim gufta pisar. Rost go'yam har kadomi sevgilimdir jon qadar. Ona deb aytsam birovin bittasi menga padar. Qamchidu chashmi siyoham ikki xalqam muqtadar.
Jurabeyka, O'zbekiston xalq artisti, marhum Orif Hoji Alimahsumov tabiri bilan aytganda, san'at sanoi nafisa, bu go'zallik. Dedilar. Ham aytadilarki, bu san'at bilan shug'ullangan inson borki, avvalo o'zini ko'ngli toza bo'lish kerak. O'zi qalban pokiza bo'lish kerak. U Navoiyni kuylaydi, u Munisni kuylaydi, Ogahiyni kuylaydi. U Jomiyni kuylaydi, Fuzuliyni kuylaydi. Shuning uchun siz mana yoshingiz ulug' bu yo'nalishda katta hayotni ko'rdingiz, katta tajribaga egasiz. Hozirgi san'atkorlarga ana shu fikr bo'yicha azgina ham ilm ham dars berishingizni so'ramoqchi edim. Bu san'at Allohdan kelgan. Ohang, she'r bu Allohdan keladi. Buni qarang, 7 ta nota. Do, re, mi, fa, sol, la, si. 28 yo 30 ta harf, ha? Alfabet. To'g'ri. Buni qarang, qancha she'r va ohang. O'zingiz san'atkor, har bu sir rejissyorsiz. Masalan, 20 kishi 100 kişi sahneye gelip 100 kişiye siz psikologunu kurup ay bunu doğru kılın bunu doğru bu olsun işi var çünkü insan da nazik de kafa buluş mümkün bir kelimeden kursan buluş geliyor ki bu işe baradıganlar çok azap çekiyor ha adamlar öyle dedi ki çıkıp aşağı etide çok olsun olsun iş yok dehkana olsun iş yok şu için sanat san'atni kamgina san'atga misol bilan uchilishmi shkola gibi kamgina o'qisa undan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Yaqinda sizni bir videongizni men ko'rib qoldim. U videoda siz O'zbekiston xalq artistlari Sherali Jo'rayev, Ortiq Otajonov. Sizlarni aytgan qo'shiqlar qaysi yo'nalishda bo'lsa ham, nima aytgan bo'lsanglar ham har bir asar sizlarga yarashadi. Ham ey ishqiya munusiyam xarush bildim. Salom leylozunillar. Ana. Hayliga sardor xush kelding. Makonim qilg'ali gulshan. Shamolim Boşumga koy kıram ye Sarı gül Raptar hoş geldin Ahmet Ahmet hep gerdem Can Kaddı Ahmet hep gerdem Can Her birilerine o zilerine Allah'ı da örneğinler var. Sizlerge karar fakat yine havas kılamız. Ma hazır bana şu sanat yolunu tanlayan ijrochilarga aytmoqchi bo'lamanki, baribir ustoz shogird degan so'z bekorga aytilmaydi. Salomat bo'ling. Bunga e'tibor berish kerak. Hech kim o'zidan o'zi buyuk bo'lib qolmaydi. Hech va. G'ulomjon oji qilib. Hozir Ahmadjon Dadayev ham chiqijam bilan aytadi. Boshqa yo'q, oson bo'lsa aytadilar. Masalan, durustmi? Tor bilan harakat qilasiz, pardasi bor. Masalan, tambur ham pardasi bor, dutor ham bor. Richard'da tarda yok ya. Şu üçün bu üstazı şagir bekorga şu üstazlar op geldiler de şunca büyük narsalarını. Bu mesela teknik yok idi. Eğer üstaz şagirde bu hazır geçer op kemese yok bulup getirdi de. Mesela Nuruddin Hamroh Kulov sahnaya sahnaya için yaratken de mesela kub hafızlar var. Marakada tuyda zor sahnaga juda qiyinda sahna edi. 1000 kishi, 10000 kishi juda qiyin narsa, o'zingiz tushunasiz. To'g'ri. Masalan, Fatohxon akaning nolalarini qarang, hech kim hayron qolasiz-da. Bir nolalarki hech kimga o'xshamaydi-da. Har yoki Turg'un Ali Mahdum masalan. Mamajon Mirzoy rubobni obrusini nima qildi? Ko'targan. O't ko'targan-da. Şu üçün üstadlar cöyleri cennet bulsun. Şu hakkı üstad az pader beş az. Vaz pader üstad dar peş az. Pader az hayat bahredi had, üstad az necat bahredi had. Üstad ne hakkı atadan oldu. Üstad necat beredi hayatta. Bir noya etken bunu. Cidda katta gel.
O'zga oyni hech oy dema, o'zga joyni hech joy dema, o'zga nayni hech nay dema, o'zga yurtda shoh bo'lgandan. O'z yurtingda gado bo'l. O'z yurtingda gado bo'l. Jurobek aka, mana agar siz 20 dan ortiq, 30 dan ortiq, boringki 40 dan ortiq qo'shiq aytadigan bo'lsangiz, bu she'rlarni, bu g'azallarni yodlash uchun qunt kerak va ko'p kitob o'qish kerak. Bali. Konsert 1.5-2 soat davom etadigan bo'lsa, men nazarimda bir 20-22 ta qo'shiq aytasiz. Bali. O'ylaymanki, biz hozir mana san'atkorlar haqida gapirdik. San'atkor albatta o'qish kerak. O'qish kerak. Faqat men ko'p o'qiyman she'r. Masalan, shu she'rlarni men o'zim topaman. Hamma ashullarimga o'zim ko'p. Masalan, Attor, Mavlaviy, Navoiy, Jomiy nechta kitob bo'lsa o'qiyman. Keyin xalqga o'ylab, qaysi yaxshi boradi. Shu o'zi bu she'rlar, klassik she'rlar o'zining ohangi bor. Yaratiladi. Ohangi bilan birga keladi. Ishoning. Aytasiz, xalq qabul qiladi. Aki mesela hazır yaşlar, ovoz oli janob, ohang oli janob, pas şeyler aytadı. Afsuz. Afsuz çünkü mehnat, şu bizni tojik uzbek yarışmaydı pas şeyler aytış. Çünkü şu pas şeyler bulsa şu şunavanda pas bulup ketadı. Doğru. Ben 80'e girgem şunge karab nasihat aşılara kupram aytadım. Mavlevi aytadılar ki İslam geçe 1000 yıl. İslam'dan insan geçe yani 1000 yıl kere. Şu insan buluşumuz kere. Ben şiarım var, uzunlu şiarım. Bu Kuda, bu halk, bu Kud. Allah binan, el binan, uzun binan. O'zbek san'atkorlari, tojik san'atkorlari nafaqat qo'shiqchilik yo'nalishida, balkim kino olamida, teatr olamida ham bir-birlari bilan o'zlarini, masalan, tojik kino aktyorlari o'zbek kinolarida tasvirga tushgan. Birgina Sayram Isayevani oladigan bo'lsak, Nodira begimni o'ynayapti. Tojikiston xalq artisti Abdulxayr Qosimov. Qosimov, sağ ol. Hammamiz yaxshi biladigan film bor. Marhum O'zbekiston xalq artisti rejissyor Shohrat Abbasovning Olovli yo'llar degan film bor. Zubaydani otasini o'ynagan. Ana shu inson. Birgina Komil Yormatovni o'zini eslasam, o'zi ham kifoya. Sağ bo'ling. Alisher Navoiy filmi. Abu Ali ibn Sino filmi. Bularning hammasini Komil Yormatov tasvirga olyapti va yillar davomida Komil Yormatovning nomi O'zbek film kinostudiyasi mahsuloti deb Komil Yormatovni nomi keladi. Ahmadjon Parpiyev o'zlari o'zbek edi. Lekin tojikcha chiqib Farhod Shirin, Layli Majnun hamma rollarni, arialarni aytardi. Uni qara. Masalan, o'zbekcha aytardi, tojikcha aytardi. Bad barobar xalq ishtib qabul qilardi. Yana shu joyga men joyiga gapni aytyapmanmi, yo'qmi? Masalan, hozir biz opera, opera balet O'zbekiston shu 60 yildan beri men bilamanda, agar Sator aka ishlagan paytlariga, Sator Yarashev, Saodat Qobulovlar, Saodat Qobulov, men yaxshi Halima apa, hammalaringiz, Halima Nasirova, balerina Qoriyeva, Bernora Qoriyeva, Bernora Qoriyeva, men ular Gali Ismailov, men ishlagan ularni yaxshi bilaman. Hozir yoshlar juda zo'r, ovozlari ham olijanob, shu direktori ham o'zi olijanob ovozi tenor, nima? Ramziddin Usmonov. Italyanski ashullarni, arialarni qo'yliq deb aytadi. Men nima xohlayman? Men xohlaymanki Italiyada ham
bizni tojiki Uzbekistan'ın aşırlarına aitsin. Yaman aşırlar emas. Zor aşırlar bu. Makam, mesela falak, zor narsalar bu. Şunlar ham aitsin. Az mana siz Saudat Qabulovani eslab o'tdingiz. Men Hanifa Mavlonovani, Barno Ishoqova, Lütfi Kabirova, Lütfi Fozilova, Rena Galibova, Shoista Mulojonova, Barno Ishoqova. Shu Hanifa opam, mumkin Halima opam ham. Bal shoy teatrda katta spektaklni glavniy rolni aytganda ular. Hayratdan ko'z ko'zi shahloga tushdi. Bu ishqim shohu beparvoga tushdi. Bu ishqim shohu beparvoga tushdi. Rasul Hamzatovni Mening Dog'istonim kitobini o'qiganimda o'zi aslida eng ko'p nashr bo'lgan kitoblaridan bittasi Mening Dog'istonim. Ikkinchi kitoblari o'zlarining onalariga bag'ishlangan kitob bo'lgan ekanda Rasul Hamzatov o'sha kitoblarida bir kichkinagina bir 600 kishidan iborat bo'lgan Dog'istonning Tsada degan bir qishlog'ida yashab katta bo'lib, ana shu 600 kishilik kichkinagina qishlog'ni Fransiyani Parijiga almashtirmayapti. Vatanga bo'lgan muhabbat, otaga bo'lgan muhabbat, onaga bo'lgan muhabbat, oilaga bo'lgan muhabbatni Rasul Hamzatovning kitobida ko'ryapman-da men. Mana siz o'qigan ekansiz shu kitobni, baribir hozir Rasul Hamzatovni eslayotganimni boisiki, bir suhbatimizda aytgansiz, sizni san'atkor bo'lishingizda otangiz sizga oq yo'l tilaganlarini menga aytgansiz. Qishloqimdan endi san'atkor bo'lib chiqqanmanda men boshladim masalan. Tushundingiz-a? Albatta. Mandan oldin bitta bizning qishloqimizda Mirzo aka bor. Bizning qishloqimiz buncha katta qishloq emas. Boshqa qishloqlarda yo'q. Buni qishloqimizda Mirzo aka zasluji artist. Mani shogirdim Xursamroz zasluji artist. Mani shogirdim ukasi Qobiljon Zaripov zasluji artist. Ammo Narozi artist yer. Ya'ni bitta professor bor. Kosmos dini mani ishlagan. Bitta qishloqda shu manzara shu kerakmi? Shu uchun dadam keyin juda kamtar bo'lgan el bilan xalq bilan juda yaxshi tilini biladi. Hozirgacha shu xalq hozir yoshlar-ku butun. Hozirgacha yaxshi bilan nom oladilar. Shu bizlar endi olijanov ota-onam, hamma ota-ona buyuk. İki olijanov odamlar edi. Faqat to'ymadik. Gastrol to'ymadik. Olijanov insonlar san'at shu 87 ga dunyodan o'tdilar. Shu 87 gacha qaysi san'atkor tojik, o'zbek kelmasa borardilar edi. Yaxshi ko'radi. Birinchi patifonni dadam olib kelgan. Qishloqda. Qishloqda. Shu bütün xalq uchun xizmat qilganlar. Mesela siz ham xalq uchun necha yildan beri xizmat qilyapsiz? 37 yildan beri. Uyda faqat yotishga borasiz, kechirasiz. To'g'ri. Men ham shundoq. Har kun men 2 soat uyda tushib repertuarni shug'ullanasiz. Mashq qilaman. Ishga boraman, yana 2 soat mashq qilaman. San'atni og'ir, murakkab yo'llarni hozir o'zingiz gapirib beryapsiz. Buning orqasidan albatta uning ne'mati bor. Lekin Jo'rabek aka mana shu xalq hofizi va xalq artisti degan unvon. Mana xalq hofizi desa ko'z oldimga Jo'raxon Sultonov keladi, Ma'murjon Uzoqov keladi. Xalq artisti deganda Komiljon Otaniyozov keladi, Otajon Xudoyshukurov keladi, Botir Zokirov keladi, Jo'rabek Murodov keladi. Shu xalq hofizi va xalq artisti u yoshga bog'liqmi? Yo'q. Yo'q. Endi xalq, yana xalq, butun zallar konsert Bilet yok, ne çiğil var. Yani onu zasluyu narodun bir iş kere. Kere çeresi, ben 20 yıl işledim, narodun birme dedi.
Ha 20 yıl, 30 yıl, 60 yıl işleyirsiniz. Halbuki işlediğinden bir narsı buluş gerek. Ha narodni bulup borsanız kime seçeyim? Kimge gerek bu? Albatta buladı, notavonlar buladı. Bu şu buluş gerek bu dünyaya. Ki olga bormisiz bu mesela. Notavonlar ham buluş gerek. Lekin halol bulup işlesi sanki Xudo xolasa Allah'dan halk o'zi baho beradi. Men bilaman, Jo'rabek aka, siz xalq artistisiz va shu bir nechta xalqning qo'shiqlarini aytib kelyapsiz hozirgacha. U ruscha qo'shiq bo'ladimi, hindcha qo'shiq bo'ladimi? Yaponchami? Yaponcha qo'shiq bo'ladimi? Hind aktyori Raj Kapoor bilan bo'lgan uchrashuvingizga men sekin shu tarafga o'tmoqchi edim. Masalan, takror bo'lsa, Ben 3 Mart'ta mesela bordum Hindistan'a 2 Mart'ta Tayyarlar Rasif Kapur için bordum kurmadım. Üçüncü için festival buldum bordum. Kurdum. Kesel edildim. Bronkial ne asma. 64'de. Ha bordum yakışı çapon topu gidirdik. Festival oturdular. Şimdi kursağım buldum. Ha gelip ben çıkıp festivalde bitti Tormina uzun bitti Doyra Malika Khan oyuncu. Üçümüz Tacikistan'la. İki teşhürle ettim Tacikçe. Uzbekçe'ye aytardım de. Ha, üç, törtüncü eşhürle Hintçe başladı. Kaysı koşuydu? Meri manki ganga, orteri manki cümna ka, boli rata boli sangam, o gökeynayı. Şu 55 bin stadyonda adam. Va deyip dot dedim Raj Kapoor'a. Raj Kapoor türüp, çıkıp kesel ediler. Şimdi koluna kedi yığladım de uzunca. Ki çünkü büyük adam şu doğru yukarken bilmem anı ki. Kim gelip ekonomiz aittik, iki kata. Yani bu hiç beni kuzimden gitmedi de bu büyük adam. Müslüm Agamayev, Alla Pugacheva, Sofi Rataro, Zikin Amin ama kanser kıyam. Sofi Rataro, Farhanat Abadu, Zikin Amin, Svarkan. Arhip ve Abrasova, Belgiya, şu tamamlar ki kanser kıyam. Hmm. Reşit Bey bütü. Zor edilir değil mi? Albatta, albatta. Zaynab Khandar var. Nazokat Mahmedi var. Kuzingiz ne oldu dedi mesela? Müslüm Agamayev. Dünya koyul kıl dedi mesela. Yok kabza. Lev Leşinga dedi, Narod Narsi Rasiyi. Qozog'iston Ermek Serkibayev, narod narchisi haqiqatan yoki Roza Rimbayeva. Narod aytadi. Estrada pevitsa, no narod degan. To'g'ri. Hozirgacha nom masalan xalq hurmat qiladi. Bizning ko'p yaxshi hofizlar Zafar Nozim narod artist. Ey Sormoni aytgan masalan, Jo'rabek Nabiyev narod artist Tojikiston. Yarashadi-da oxe. To'g'ri. Arzadi, hamu narod artist e'lon qilan shart nadora. To'g'ri. Jo'rabek aka, hozir siz bilan suhbatlashib o'tiribmiz-ku, lekin tomoshabin Jo'rabek aka hozir nima aytib berar ekanlar deb kutib o'tirishgan ehtimol. Ashullarlaring, meni hamma farzandlaring. Lekin bitta ikkitasi yana nima bo'ladi-da? Yaqin juda bo'ladi. Men shu Layli Majnun Farhod Shili ham Layli Majnun men aytgan edim sizga takror bo'lsa ham. Kinosi siz ko'rganmisiz? Ingliski kino. Lekin Tojik Afg'onistonda tarjima qilgan Dari. Shu 10 marta ko'rgan bo'lsam, 10 marta men yig'laganman. Raj Kapoor o'ynagan musulmonni. Ha o'g'illari Majnunni. O'g'illari ham o'tdi bu dunyoda joylari jannat bo'lsin. Men shu cho'lda Raj Kapoor musulmon sallallari namoz o'qib o'tiribdi. Shu paytda Majnunda edi, Majnun hamma yoq xarob, rasvo. Ya bunda kum, issiq, şu keti yaptı. Şu namazda oldiğinden keti yaptı. Bir kur muydu ya, bilmiydi ya. Şu paytı, şu Müslüman, dod deyip, şu kandı adamsan, ahmasan. Ben namaz okuyamansın, benim namazım ne demek kılıp, oldiğimden keti yaptı. Macun hayran kolumunda kara.
siz kimin kimga namoz o'qiyapsiz? Ya Allohga. Siz Alloh bilan namoz qilib, Alloh bilan meni ko'rdingizmi? Men layli bilan avora mahil narsani ko'rmayman, bilmayman. Kechirasan musulmonsan, men emas ekan. Shuning uchun men shuni deganman. Ro'zi kikartma ajnun jonro fido ilayli domonidash tar shud az giriya ho ilayli az giriya ho ilayli oxiri shu majlisda yurgan hamma ohular g'izolar kiyiklar hammasi do'st bo'lgan shu majlisda kelsa hamma atrofiga keladi oxiri ammo yashdan ohvon jam yashdan ohvon jam hamma kiyiklar jam bo'ldi majlisning o'rtada yashdan ohvon jam dardash girdi majnun ammo bachashmi majnun xolis joylayli hamma tula hamma joy joy tut bitta joy bo'sh laylini joyi bo'sh buni qarang filosofiya she'rlarini men topib aytaman masalan Attor bilan Mavlaviy bilan Shams Tabriziy Navoiy shulardan aytaman zo'r narsalar endi kitoblarni o'qiysiz bedil ko'p qiyin narsalar yoz Zeyd ibn Iso yoki Alisher Navoiy buni qarang she'rlarni qarang hozirgacha o'qib o'rgangan narsalarimizni o'zini agar bir bunday qarab chiqadigan bo'lsak g'azaliyat olamiga yoki musiqa san'atga tushunadigan odam buni shunchaki o'qiy olmaydi layli misolida bir kichkinagina bir epizodda aytib berdingiz xolos bunday epizodlar jomiyda navoiyda fuzuliyda mashrabda ogahiyda munisda bunday epizodlar furqatdachi faqat safar muqimiy muqimiydachi xaziniydachi bali xazinida xazinidachi Kuygay, Yunus Recepili. Kuygay. Murozjon akani utkan kullarini aytgan mashrab she'ri. Shunday. Zaminu osmon o'rta. Buni qarang, u gaplarni endi shularni yoshlar bilish kerak. Masalan, qo'yilman, estrada qo'yil qilyapti, aytyapti. Lekin borib Fransiya, Angliya estrada bilan qo'yil qilib bo'lmaydi. Chunki ular jud ularniki bu mol. Bu qoyil qilgan ular yoki Italiyaga borib shashmaxon bilan qoyil qilish mumkin xalq ashullari bilan qoyil qilish mumkin agar satsol ham juyi maro digar nami yobi shabu ro'zon xudo guyi maro digar nami yobi ikkita respublika olardik 8 milliard dunyoda 7 milliard 8 milliard 8 milliard odam sezman butun 40 million tojikiston o'zbekiston agar 100 yil qidirsang ham boshqa meni topolmaysan kecha kunduz xudo desang meni boshqa topolmaysan hech kim ikkinchi marta kim edi hamma bir marta keladi shu uchun hammamizni o'zi tani sihat xotiri jam dili beg'am umri uzoq bo'lsin iloyim faqat yaxshilik kunlarini ko'raylik urush bo'lmasin tojikiston o'zbekiston diga boshqalar respublika gullasin bordi keldi bo'lsin san'atkorlar shoirlar rejissyorlar xalqni qalb xizmati bo'laylik tinchlik degan shior bizga shior hamisha shiorimiz tarqalmoqda qit'alar osha yoshlarimiz ishchi dehqon hamda talaba do'stlik albat yer yuzida qilar g'alaba zamon zamon bizning zamon davron bizniki qo'limizda yeru osmon imkon bizniki zamon zamon bizning zamon davron bizniki qo'limizda yeru osmon imkon bizniki Qurbeka vaqtingiz oldim vaqtimiz bekorga ketmagan bo'lsa biz bundan xursand bo'lamiz agar shu hozirgi shu siz bilan bizni tomosha qilib o'tirgan tomoshabin
azgina bo'lsa ham o'ziga, ayniqsa san'at yo'lida yurgan yosh san'atkorlar o'zlariga nimadir olishgan bo'lsa, demak siz bilan biz mana shu yerda o'tirgan vaqtimizga achinmaymiz. Zoya ketadi. Ertaga qaysidir biriga ta'sir qilib, bir kuni televizorda ko'rgan edim, Jo'rabek aka Murodov mana shu gapni gapirgan edilar. Va shu gapni o'zimga ilmu amal qilib oldimdi va shu Jo'rabek akani aytgan yo'llardan yurgan edim, to'g'ri yo'limni topdim desa, biz shunga xursand bo'lamiz va baxtli bo'lamiz uchun. Jo'rabek aka sizga katta rahmat. Sizning umringiz uzoq bo'lsin. Sizdan hali o'rganadigan narsalarimiz ko'p. Safaringiz bexatar bo'lib, Tojikistonga sog'-salomat, eson-omon yetib oling va biz sizni O'zbekistonda, xususan Milliy televiziya kompaniyasi mana shu studiyasida yana sizni kutib qolamiz. Rahmat. Sog'-salomat bo'ling. Katta rahmat sizga. Alishadagi jon rahmat. Hamma kollektivga, Milliy kompaniyaga rahmat. Ofarinlar shu 25 yildan keyin bu suvallar bo'ldi. Sağ bo'ling. İlim şu ustozlarni, shogirdni siz oli janob shogird hozir ustozsiz. Shogirdlaringiz shunday zo'r bo'lsin, lekin o'zingiz ham shu shunday turib rohat qilasiz. Sağ bo'ling. Rahmat. Rahmatjon, salomat bo'lishingiz. Sağ bo'ling. Rahmat.